Assalomu alaykum hammaga. Hurmatli obunachilar. Bugun 28 dekabr Mang'it Xitoy bozoridamiz. Olingan, sotilgan variantlarni ko'rsatib beramiz. Xudo xohlasa, nasib etsa. Bular olingan variantlar. Bu molni 8 millionga so'rab turibdi. Bo'ylari bir 50-55 santi chiqib qarar. Olingan variantlardan ko'rsatib beramiz. Bu mol 18 million so'm bo'ldi. Amir Temirning moli bu. Buni so'rab turibdi hozir. 15 million so'mga so'rab turibdi. Shemshit akamning moli bu. Shemshit aka turlasa ber. Buni. Semiz ho'kizlar bugun savdo sal yaxshi Xitoy bozorida. Mana bu 15 ga sotildi mana. Bu 15 million bo'ldi mana. Necha bo'ldi dayı bu? Sotdim. 15 bo'ldimi? Yaxshi narsa. Necha so'm bu aka? Bulashmaydi. Necha so'm? 22. 22 so'm aytib turibdi mana ekan. Yeb ichari yaxshi ha? Yeb ichgan Necha so'radi bozor aka? 19 200. 19 million 200 ming so'mga so'rab turibdi. Baqsan ham bo'ladi, biz so'ysan ham bo'ladi bu bizda. So'ysa ham bo'ladi. Boqmagan ham bo'ladi, so'ymagan ham bo'ladi. Ajoyib narsa. Savdosi bersin aka. Necha so'm bu aka? 18 million aytib turibdi ekan mana. Necha so'radi bozor aka? 15 dan o'tib turibdi. Yeb ichari yaxshi-ku. Qancha so'm ekan bu aka bu? 20 aytdim. 20. Necha so'rayapti aka bozor? 16 ham o'tibdi. 16 yarimdan o'sib turgan ekan aka. Yeb ichari yaxshi-ku, ha? Ha, boqmag'a ajoyib o'kchi. Mesning o'zlarimizdan. Savdosi bersin. Savdolardan ko'rsatib boramiz, xudo xohlasa. Necha bo'yotir? 20 million 300 ming so'm. Ana. So'ymag'a. So'ymag'ami, boqmag'ami? Bakmağa bakmağa. Ana. Boqmag'a so'rayaptir. Beray. Mansur aka siznikimi? 20 million 300 deydi. Nechani berdi deb turibdi Xayrul aka? 21 million berdi deb turgan ekan. Mang'it mol bozor. Har bozor churib boraman aka. Oo. O'zi nima? Siznikini ham tushiryapman uni aka. Oda, necha so'm bu aka? 25 million aytib turibdi uni aka. Necha so'rayapti aka bozor? 21 millionga so'rab turibdi. Buni ham boqsan ham bo'ladi, so'ysan ham bo'ladi. Shu ko'proq boqqan yaxshi o'sha. Usta so'radingizmi buni? So'ramasmi? Savdosi bersin aka. Ne deysan chiqadi? Mang'it mol bozor desang chiqadi aka. Olingan variantlar bular. Necha so'm ekan bu aka? Alindimi? Necha bo'ldi? O'sgan ekan ag'a 26 yarim. 26,5 million so'm bo'ldi. 26,5 million so'm o'sgan ekan. Qaysini oldingiz Akram aka siz? Necha bo'ldi? Qachar bu? Xudo xohlasa so'ymoq-ku bu narsa esa. Ana. 90 ming so'mdan so'yib berib turgan ekan. Tug'magan qo'y la. Bir tug'an. Bir tug'an. Garantiya bor. Nomeringizni ayting aka, oluvchilar ko'payib qolishi mumkin-da endi. Obunachilar. 90 dan 664 664 67 60. 67 60 Akram aka. Mollar bo'lsa-da olaveramiz. Ertan so'yiladi-ku, ha, xudo xohlasa. Xohlasa ertan so'yamiz. Nerede so'yasiz? Mang'itda so'yamiz. Mang'itda so'yiladi. Boraverasizlar akam. Akram akam yanına. Savdo nasib etsin aka. Olingan variantlardan ko'rsatamiz. 15 million so'm bo'libdi ana shu o'tcha. Ajoyib boqmag'a. Yaxshi apti. Ertang Mang'it, ertang ko'ramiz. Ertang bozor. Necha bo'ldi aka bu? 18 bo'ldi. 18 million so'm bo'libdi. 125 kilo. 18. Molni so'radim. 11 million 600 ming so'mga. 12,5 million so'm bo'lsa to'g'rilashadi degan. 12,5 buzmay berasan deb turibdi. 11 600 ga qo'ydik. Mana 12,5 ga so'ralib turibdi. Bog'latgan variantlar bu. 16 million so'm bo'lsa. 16 200 verin kartım. 16 bu yoqda olib sotaman, qarab turibdi. Olib sotadimi? Tadbirkorlar. Qaçarlardan ko'rsatamiz. Aka, necha so'm bu aka? 10 so'm deb turibdi akam. Yeb-ichari yaxshi ha? Necha so'radi bozor aka? 9 million so'm so'ragan ekan. Ajoyib siyir etaman deganlarga. Ajoyib paroda ekan. Savdo nasib etsin aka. Necha aytib tursiz aka bu? Necha aytib tursiz? 10 million aytib turgan ekan. Pekize qaçar. Tuğmağan. Yeb-ichari yaxshi u. Yaxshi. Nerning mali bu? Mang'itning malimi, shu yerdikimi? Necha so'radi aka bozor? 77 ga so'rabgan ekan. Savdosi desin aka. Yana qacharlardan ko'rsatamiz. Necha so'm bu aka? 9 aytib turibgan ekan. Necha so'radi bozor aka? Necha so'radi? 7 million so'rabdi uni. Bag'aton qacharlar ajoyib. Savdosi bersin. Necha so'm aka sizniki? 11 million aytib turibdi ekan. Necha so'radi bozor aka? 8,5 million so'm so'rab turgan ekan. Savdosi bersin aka. Kamol aka necha so'm bu? 11 aytib turibdi. Kamol akaning qachari. Tug'anmi, tug'maganmi? Tug'magan ha? Necha so'radi bozor aka? 8,5 million so'rab turgan ekan. Savdosi bersin. Selsa berajak bo'lib turgan ekan. Savdosi bersin Kamol aka. Necha so'm aka bular? 8 million aytib turibdi ekan ana ekan. 8 qachar. Necha so'rayapti bozor aka? 6,5. Savdosi bersin aka. Hamid akam nima? Hamid akam mana Hamid aka. Necha so'radim og'ingizda aka? 9. Ha? 9. Necha so'rayapti bozor aka? 9ga so'rab. Ha, 9 ga so'rab turibdi. Savdosi bersin aka. Qachar bozorda savdo sal pastroq. Necha so'm aka bu? Necha so'm aytib tursiz aka? 11. 11 million aytib turgan ekan. Necha so'rayapti bozor aka? Evet, 8,5. Ha, patolog 8,5 ga so'radi ha. Savdosi bersin aka. 23 million so'm aytib turibdi. Sog'in siyir bozorga keldik. Necha so'rayapti jo'ra? 20. 21 million. Ucha o'jak. Nechanchi tuvish? Birinchi tuvishimi? Necha litr suti bor jo'ra? 5 litr. 5 litr. Telefon nomering ver, savdogar necha? 50. 50 dan 525 525 01 27. 01 27. Sardor zo'rami xabarlashaverasizlar. Kelishib beradi o'zi. Ajoyib siyir ekan. Aypa siyir istasan? Ay, siz tushib turg'oqsiz, molingiz tushib turibdi u. 20 aytib turibsiz, ha? Necha so'rayapti bozor aypa? Ha? O'jagini u qachar ekan. Savdosi bersin aypa. 8 million so'm aytib turgan ekan. Necha so'rayapti aka bozor? 15 millionga so'rayapti. Nechanchi tuvish aka bu? Ikkinchi tug'ishim. O'jagini u qachar. Ana. Ajoyib. Necha litr suti bormi axir? Necha litr? 2 litr bormi? 3 litr suti bor ekan. Garantiyasini qo'yib berar ekan. Savdosi to'ysin aka. 21,5 ga so'rab turibdi. Yana sevdi. Birinchi tug'ishimi deyman, a? Birinchi tug'ish, ha? Balasi o'jakmi, o'gichami? Qachar ekan balasi, ajoyib. Живой savdo. 21,5 ga so'rab turibdi. Ajoyib. 13 millionga so'rab turibdi ana dara sigirlarni. 13 ta berib turibdi. Necha so'm bu? Melish aka? Sari. Sigir. Necha aytib tursiz? 22. 22 aytib turibdi o'jagi bilan. So'radingizmi? O'sha 8,5 da. O'jagini 8,5 so'rab turgan ekan. 12 so'm. O'zi Eddinning 12 so'm aytib turibdi. Savdosini bersin.